Assalomu alaykum, Linux pardalarini obunachiları, nechikisizlar, yaxshimisizlar? Bugun 3-ustanovkamiz. Dün bilan ustanovkalarni o'stirishga vaqt bo'lmadi. Shunday xo'rshay pardani qo'sh ko'pira ildirdik bugun. Ko'rib turganlaringizday, shunday xo'rshay Swarovski qoshiqlar bosilgan pano parterlarimizdan klientimiz yaxshi ko'rganlar uchun shuni tikdik. Tam xo'rshay chiqdi yana. Bagetlarimiz esa Toshkentskiy Patsakaz bagetlardan. Shuning turetskiy original obxatlar bilan pardani yunab berdik. Obxatimizdan bagetimizni podsvet qildik. Shuning trudni yerini pardasini ildirib ketmiz. Aleksani ballar qurib qo'yibdi. Mashhura dapada taxlab turibdi. Lyustrasi ilinmagan, sal qarangi. İşimiz ham az qoldi, xudo xolasa. Berni lyustrasi ertaga keladi. Shunday xushxabar pardalarimiz.